ko'pchilik insonlar hozir o'zini o'ylaydigan bo'lib qoldi. Oldingida bilasizmi, mehr oqibatlar boshqa edi. Bir-biriga yordam, bir-biriga nima, aka-ukachilik, hammasi bir-birimizga mehribon, mehr oqibatlilik. Hozir kerak bo'lsa uyni ustidan aka-singillar, opa-ukalar uyni orqasidan begonalashib ketyapti. Lekin o'sha uy joy hamma narsa topiladigan, pul topiladigan narsa, lekin mehr oqibat hech qachon topilmaydi. Hamma ish bilan bo'lib bir xilda savob ishlarini, bir-birimizni yo'qlashi, bir-birimizga savob ish qilish, bir-birimizga yordam berishni esimizdan chiqarib qolamiz. Kerak bo'lsa yaqinlarimizdan xabar olish esimizdan chiqib qoladi-da. Hol-ahvol so'rashga hozirgi paytda bilasizmi, hozir hol-ahvol so'rashga aka-ukalar ham o'zi uzoqlashib ketgan. Shu paytda masalan o'tirgan insonlar ham o'tirib o'ylar qilgan ishlarini, qilgan gunohlarini. Qaysi bir insonni xafa qilib qo'ygan bo'lsa, bir menga bergan bir bergan bir xudoning bir sinovidir bu. Deb shunga shukr qilib yashashimiz kerakki, har bir inson o'z ustida nima deydi, o'ylab, birovni ayb qilib yo'lmasam, xafa qilib qo'ygan bo'lsa, baribir bir martaga bo'lsa uzr so'rasak, bu xudoning oldida bir katta bir nima deydi, sinovdan o'tgan bir nima bo'lar ekanda. Avvalambor hammamizni farzandlarimiz xudoyim asrasin, hammamizni xudoyim asrasin, ota-onalarimiz xudoyim asrasin. Qatta bo'lmaylik, birimizga behil oqibatli bo'laylik. Chunki bu dunyoda hamma narsa topiladi. Uy, pul, davlat topiladi. Mana hozirgi sharoitda ko'rdingizmi, mana shu karantin, odamlar ketolmayotibdiki. Daje aeroportda yig'lashdi, o'lsam ham o'z yurtimda o'lay debdi. Ko'rdingizmi, hech narsa ko'zga ko'rinmagan, shu o'limini o'ylab o'z yurtimda o'laydi. Shuncha ishlab, shuncha topgani, uy joy qurgani, lekin musofirda o'lib qolib ketsa, bu bilasizmi, eng yomon narsada. Shuncha aytamanki, hammamiz birimizga avvalambor mehrli oqibatli bo'laylik. Qo'limizdan kim bo'lsa ham yordam beraylik. Xayr ishlarini ko'proq qilaylik. Yaqinlarni hol-ahvol so'raylik, kasallardan xabar o'ttiraylik. Barcha insonlarga, musofirda yurgan barcha vatandoshlarimizga, hammasiga sabr tilayman. Iroda yana kuchli bo'lsa hammasi yaxshi bo'ladi. Xudo xolasa, hammamiz o'z yurtimizga qaytib, ota-onalarimiz, farzandlarimiz yurtiga yonida bo'laylik. Faqat Xudodan so'raymiz sabr va toqat. Shu. Ya Alloh, sen mehribon, Allohu Alloh. Seni deb kuydi bu jon, Allohu Alloh. Senga muhtoj bor inson, Allohu Alloh. Olamlarning Rabbisin, Allohu Alloh. Mu'minlarning panohi, Allohu Alloh. Yuragimning sultoni, Allohu Alloh. Ishibat ayla bizga, Allohu Alloh. Panoh bo'l yurtimizga, Allohu Alloh. Iymon bir qalbimizga, Allohu Alloh. Alloh mening dardimni, bu ahzorimni rahmayla kechirgin gunohlarimni. Qabul etgin mehribon duolarimni. Yo'q Xudo sendan boshqa, Allohu Alloh. Muhammad Rasululloh, u Habibulloh.